Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Men Do'stov Sunnatullo Rahmonovich, Denov tadbirkorlik va pedagogika instituti boshlang'ich ta'lim metodikasi kafedrasi o'qituvchisiman. Bugungi o'tiladigan mavzumiz nomanfiy butun sonlar ustida arifmetik amallarni o'rgatish metodikasi, o'rta arifmetikni hisoblash. Bugungi mavzumiz 3 rejadan iborat. Arifmetik amallarni o'rgatishning umumiy masalalari, o'nlik va yuzlik konsentrida arifmetik amallarni o'rgatish metodikasi, nomanfiy sonlar ustida arifmetik amallarni o'rgatish metodikasi. Arifmetik amallarni o'rgatish metodikasining umumiy masalalari: o'quvchilarda og'zaki va yozma hisoblash ko'nikmalarini tarkib toptirish matematika dasturining asosiy yo'nalishlaridan biridir. Arifmetik amallarni o'rganishdan oldin bolalar ongiga uning ma'nosini, mazmunini yetkazish kerak. Bu vazifa turli xil amaliy ishlarni bajarish asosida o'tkaziladi. Masalan, o'nlik mavzusini qo'shishi, ayirish amallarining ma'nosi ikki to'plam elementlarini birlashtirish va to'plamdan uning qismlarini ajratishdan amaliy amallar yordamida olib boriladi. Ko'paytirishni uning komponentlari bilan natijasi orasidagi bog'lanishlarni o'rganish esa bo'lish amalini o'rganish uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Demak, o'qitishning birinchi bosqichida abstrakt bo'lgan narsa navbatdagi bosqichda yanada abstraktroq bilimlarni shakllantirish uchun aniq asos bo'lib xizmat qiladi. Turli hisoblash usullarining o'zlashtirilishi uchun dasturda arifmetik amallarning ba'zi muhim xossalari va ulardan kelib chiqadigan natijalar bilan tanishtirishni nazarda tutadi. Masalan, 1-sinfda 10 ichida qo'shish va ayirishni o'rganishda bolalar qo'shishning o'rni almashtirish xossalari bilan tanishadilar. Dasturda arifmetik amallarning xossalarini o'rganishdan tashqari qo'shish amal hadlari va natijalari orasida bog'lanishlarni tanishtirishni ham ko'zda tutadi. Bu ish amallarni tenglamalarni tekshirishda muhim ahamiyatga ega. Masalan, 6 ko'paytiruv 4 teng 24 bo'lsa, uni bo'lishga bog'lab 24 bo'luv 6 teng 4 yoki 24 bo'luv 4 teng 6 kabi hollar hosil qilinadi. Muhim vazifalardan biri hisoblash ko'nikmalarini shakllantirishdir. Og'zaki va yozma usulda hisoblashlar 1-4-sinfning har bir mavzusida o'z aksini topgan. Ikkinchi holat. O'nlik mavzusida arifmetik amallarni o'rganish. Mavzuni o'rganishda o'qituvchi oldida turgan asosiy maqsadlar quyidagilardan iborat: qo'shish va ayirish amallarining mazmuni bilan tanishtirish, hisoblash usullari